Men narsalarning eng yaxshisini tanlayman. Eng yaxshi ahol, eng yaxshi o'quvchi. Kundalik buyumlarim uchun texmi shundaq. Men faqat xollarim choch boyoqlari bilan sochlarimni rangdor, go'zal qildim. Xollarim mening sirim bo'lib keldi. Xollarim yuz yuvish malhami. Sog'lom, paraqaroq ay yuzimiz xollarim bilan texmi jo'nalansin. Xollarim. Ha, Yusufjon. Voy, yaxshimi? Yaxshimi? Men kiyimim yarashibdimi? Hozir moslashmagandek turamdi. Hey! Nere moslashmabdi buni? Hammamiz shunda yarashibdi deyotgan kiyim ajab. Biri moskamabdi deb. Do'stim deb ko'kis baqay deb akadim ey. Og'inam, sinim bormi? Sinim boshda kiyimim bormi? Ben yarıştıran kimin bağımı? Özlemim yok. Miniki tek yaratmaysa, gelmez gelmez. Oğul, gen yaptılar sen de. Yarışmak kimin? Bakma, hey. Ha, Yusufcan? Ha, yaxshimi o'rash. Ben kimin bir qarvetanla yarışıp lan? Yarışıptı, alamet yarışıptı da şunda. Hey, ben yarıştım ama ha? Ma ikisi rengi mas çıktı mı? Adam işkılım naçarullah ha sizlerdek. Ben lan meşte kiyip çıkarsam talağa. Ha körkessem. O ma yarışmagan narsin kiyip dediyse. Ha. Da kamala yayrak da vakitte ha. Xumsular siledek olacak mı? Acayip. Ben komşuma? Nasıl?